Assalomu alaykum. Sport faqatgina g'alaba va mag'lubiyatlardan iborat emas. Boisi kamera nishonida turgan sportchilar muxlislar va tomoshabinlar qalbini quvonchga to'ldirgan holda butun dunyoga sharmanda bo'lish xavfi ostida turgan bo'lishlari mumkin. Demak, bugungi dastur orqali sport maydonlarida sodir bo'lgan 20 ta sharmandali vaziyatlarni e'tiboringizga havola qilamiz. Ekraningizda ko'rib turgan ushbu yengil atletikachi yuqori ehtimol bilan ko'krakdagi oltin medalni ko'rgan bo'lishi hech gap emas. Shu bois u muxlislarga murojaat qilib, uni olqishlashlarini talab qildi. Biroq eng so'nggi lahzada ortda kelayotgan raqibi uni quvib o'tishga muvaffaq bo'ldi. Chindan ham ushbu vaziyatning ko'rinishi biroz kulguli. Ushbu holat esa barcha ayollar regbisini yoqtiradiganlar uchun ayni muddao. Ayol sportchilar juda ham o'ziga xos quvnoq liboslarda o'ynashmoqda. Shu bois aksariyat muxlislar bu sport turini shunchaki chiroyli qizlar uchun tomosha qilishadi. Gol urilganidan so'ng sohibjamol bir sportchi qiz urgan golini o'z dugonasi bilan nishonlashga qaror qildi va borib to'g'ri muxlislar o'tirgan joyga chiqib oldi. Qulay vaziyatni qo'ldan boy bergisi kelmagan bir erkak bu qizni shunchaki nozik bir joydan ushlab olishga muvaffaq bo'ldi. Nima uchun sov savdo sov savdo? Nima uchun hamma yerda sov savdo? Aziz yurtdoshlar, agarda siz aytilgan vaqt ichida sov savdodan foyda ko'rmagan bo'lsangiz, simirmagan bo'lsangiz, ozmagan bo'lsangiz, sov savdolaringiz umuman chiqmagan bo'lsa, qolaversa bittadek ko'p sarash kasallardan vobshe foyda ko'rmagan bo'lsangiz, endi sov savdo sizni pulingizni qaytarib beradi. Qolaversa sov savdo.com internet markazini Moskva Sankt-Peterburgdagi ofislarga borib turib, ishonch hosil qilishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, agarda siz avtoulam kanallardan ko'rib telefon qilim desangiz, narxlardan 20 ta berishadi. Hoziroq telefon qiling, hamma skidkaga ega bo'ling. Bu yerda esa xuddi o'sha jamoa o'yinchisi maydonning qarama-qarshi tomonidan a'lo darajada uzatib berilgan to'pni qabul qilaman deb unga yeta olmadi va kulguli holatda to'siqning u yog'iga o'tib ketdi. Qora tanli bokschi yumshoq qilib aytganda o'zini unchalik ham professionallardek tutmadi. Biroq uning raqibi ham bu borada aslo qolishmadi va unga munosib tarzda javob qaytara oldi. Krishtianu Ronalduni tanimagan inson bo'lmasa kerak. Yevro 2016 uchrashuvi arafasida o'tkazilgan sayr vaqtida unga bir muxbir yaqinlashdi va Ronaldudan bo'lajak bahslarga qanchalik tayyor ekani bilan qiziqib ko'rdi. Aftidan o'shanda Ronalduning kayfiyati unchalik ham yaxshi emasdi. Boisi u muxbirning mikrofonini bir zumda qo'lidan olib qo'yib, uni ko'lga uloqtirib yubordi. Shuningdek, Ronaldo muxbirlarning ortida turib olib, ularni ermaklashni juda ham xush ko'radi. Biroz ahmoqona tuyulishi mumkin, lekin baribir kulguli. Sportchilar o'yin vaqtida qo'llaridan muxlislar tomon uloqtiriladigan to'p yoki futbolkalar ular uchun qanchalik ahamiyatga ega ekanini juda yaxshi bilishadi. Ushbu lavhalarga diqqat bilan e'tibor qiling, chunki bu yerda ayrim surbet, katta insonlar, bolalar tomonidan orziqib kutilgan mazkur sovg'alarni shafqatsizlarcha olib qo'yishmoqda. Ko'rinishi biroz kulguli, lekin bolalarga baribir chin ko'ngildan achinib ketasiz.
Eng g'aroyib va tomoshabob nokaut holatlari. Bu shubhasiz ikki yoqlama nokautlar hisoblanadi. Tabiiyki, bunday vaziyatlar juda kamdan-kam hollarda sodir bo'ladi. Biroq biz sizlar uchun bunday holatlarning bir nechtasini topishga muvaffaq bo'ldik. Bu yerda esa haqiqiy sharmandagarchilik. Boisi bunday a'lo darajada barcha himoyachilarni va qolaversa darvozabonlarni ham aldab o'tgan holda ochiq darvozaga gol ura olmaslik. Bu haqiqiy fojia sanaladi. Bu esa Italiya milliy terma jamoasining hujumchisi Mario Balotelli. U ichayotgan bankaning ichida qanaqa suyuqlik bo'lganligi bizga qorong'u. Biroq umid qilamizki, bu barchamiz o'ylagan narsa emas. Bu shunchaki dahshat. Ekraningizda ko'rib turgan lavha MMA janglardan olingan kulguli bir holat. Bir sportchi o'z raqibi ustidan omadsiz tarzda kulishga qaror qildi va darhol chuqur nokaut holatini qabul qilib oldi. Bu yerda esa bir omadsiz hakam bahsga start berib, darhol o'z fikridan qaytdi va shu zahoti buning uchun jazolandi va haqli ravishda nokaut holatga uchradi. Ayollar har doim sodir bo'ladigan vaziyatlarni kuchli his-hayajon bilan qabul qilishadi. Biroq ekraningizda ko'rib turgan bu sportchi ayol yaqqol oshirib yubordi. Ayollar o'rtasida o'tkazilgan arm wrestling musobaqasi vaqtida u xuddi aqldan ozgan odamdek qichqirdi va yuzini juda ahmoqona tarzda o'zgartirib turdi. Siz shunchaki ushbu og'ir atletikachi qizga bir nazar soling. Ha, bu sharmandalikdan boshqa narsa emas. Dasturimiz davomida bizda Randy Jones. U regbi o'yini chog'ida kutilmaganda bir qushning umriga zomin bo'ldi. Ushbu sportchi juda ham kuchli tarzda to'pni uloqtirish xususiyatiga ega. O'zingiz ko'rib turganingizdek, omadsiz qushdan birorta ham pat qolmadi. Galdagi bir nechta sport vaziyatlarini biz shunchaki izohsiz qoldiramiz. Boisi bu siz ham barchasi tushunarli.
Hammaga salom. Yangi dunyo deb nomlangan ilmiy ommabop kanalimizga obuna bo'ling. Bu kanaldan siz o'zingizni qiziqtirgan barcha yo'nalishdagi ilmiy ko'ngilochar videolarni topishingiz mumkin. Agar kanalimizga obuna bo'lsangiz, sizlarni har kuni bir-biridan qiziqarli bo'lgan eng sara videolar kutadi. Bundan tashqari, obunachilarimiz soni 1000 taga yetganidan so'ng biz albatta buni birgalikda nishonlaymiz va tanlov asosida ulardan biriga qimmatbaho sovg'amizni taqdim etamiz. Shu bois kanalimizga obuna bo'ling va eng qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun ogohlantirish qo'ng'iroqchasini bosishni aslo unutmang.